Bu yoqda mana bu yoqdan musobaqa ketyapti. Stadion nariyog'ida bu yoqda bo'lyapti musobaqa. Bizaniki нет medal endi boshi. Bu yerda yana yadro otish bo'lib turibdi bu yoqda. Ko'rdim. Turgan holda yadro uloqtirish erkaklar F12 kvolrum yopildi. O'tamiz. Turgan holda yadro uloqtirish ayollar F35 kvolrum yopildi. Bo'ldi, давай. Ikkita beringlar probishni. Nilufar opayam zo'r yerini topibsiz-ku shamolga. Yaxshi. Mirzabek, assalomu alaykum. Qo'lni ber. Qanday ahvollar? Yaxshi. Zo'rmi? Tayyorlik nechuk? Zo'r. Yaxshi, молодец. Hozir otasan desan, ha? Mamang bilan keldingmi? Endi metrga xo'pmi? Nechuk? Qachondan beri tayyorlanibsan? Necha yil bo'ldi tayyorlanib peshonangga? Hali 5 15. 2 yil bo'ldimi? Молодец. Xudo xohlasa birinchi o'rinni olasanmi? Gap yo'q. Mana yerda ot turibdi, o'tirgan holda. 5 55. 5.55 yotdi. Shoshilmasdan, o'zingni qo'rqmasdan, yengil, tirs tepaga urib. Давай, Arifon, qani? Hop! Pastga emas, tepaga ot. Murabbiylar, deldalar bolalarni Chap qo'yadi. yaxshi. 5 79. 5.79. Shoshilma. Tushundingmi? Давай, mashg'ulotdagidek ol, bo'ldi. Tushundingmi? Zo'r. Qani, tayyormisan? Давай. Давай, Arifon, qani? Shoshilmasdan. Tepaga ot. Hop, katta. Hop! X qo'yaversangiz ham bo'ladi. 4 60. Berma. Katta, qani? Hop! Hop! Bosib qo'yapsan. Ko'rsan, bosib qo'yapsan. 5 36. Salom. Qalay ahvollar? Yaxshimisizlar? Bilmam. Давай, qani? Kattang. Давай, Arifon, qani katta. 33 34 33. Yaxshi. Eng yaxshi shu bo'ldi menimcha. Eng 5 keldimi? 80. Chet tursan, ey. Qanchaga atdi? 5.70, молодец. Shafaqa yo'qmi? Chap qo'lda otadiganlar. Mirzabek. Mirzabek, ha, To'rtko'lni polvoni chiqatir. Xudo xohlasa hozir. To'rtko'lni polvoni. Mirzabek, aylanib bet bolam. Ha. Shafaqa emas u. Oo. Qani stoling nimasi qani? Stolimni buni kattaroq.